O'zingizga yoqtirgan skinni olishingiz kerakmi? Lekin gem yetmayaptimi? A gemlar esa juda ham qimmat. To'lash uchun esa kartochkangiz yo'q. Buni yechimi esa juda ham oson. Sizlarga o'zimdan serimni aytib o'taman. Atigi 20 ming so'm evaziga 30 gem olishingiz mumkin. Biroq pastdan ancha arzon bo'lgan gemlarimiz. Va yangi yil uchun 100 gem 40 ming so'm, 160 gem 75 ming so'm. Qiziqib qoldingizmi? O'tish esa undan ham oson. Kanal haqida Brawl Stars internet xizmati bosamiz va bo'ldi. Darvoqa internet qilish uchun kartochkangiz kerak emas. İyi hamiga salom bolalar. Bu qisqa videosi oldindan aytib qo'ydim. Xo'p, bugun top 5 emas, ya'ni top 5 o'zim qizim kelmadi, no haterlik qilmasligilar uchun. Ya'ni bu opni igrok, no opni sitora bo'ladi. Xo'p. O'sha opni igrok video aldım ve haterlik misli diyorum ittim. Yani videonu çözdüğünüz başladık. En yaman yani kategori bul çıkana ki en yaman bu Edgar. O nume dostan hazır Edgar nume dostan. O Edgar kuşli. Yo xoz maslagi tushuntirib beraman. Edgar to'rt marta o'zgartirishgan. Edgar shunaqa imbi bo'lgan rostdan. Da, Edgar imbedi oldi. Hozir men menga aytinglar Edgarga hozir azgincha jon qo'shsa yaxshimi yoki qo'shmasinmi? Ya'ni Edgarni kuchaytirgani yaxshimi yoki kuchaytirmagani? Agar sizlar kuchaytirgani yaxshi deysiz, deyman Edgarga rostdan ham kerak. Realni Edgarda o'ynab ko'ringlar. Realni jon ekan. Hozir Edgar luboy kartada yaxshi tushmaydi. Va ikkinchisi Shelley. Shelley ham xuddi shunaqa bo'lib qoldi. Hozir Shelleyni o'sha hamma biladi. Shelley hozir krisalik qilishdan boshqa iloji yo'q. Ya'ni ko'p kartaga Edgar bilan Shelley tushmaydi. Buni asosiy sababi ular nima deydi? Uji odamni o'rgan bo'ldi ularning bitta narsasiga. Ya'ni bitta narsa takrorlanadi. Jackie kelgan bo'lsa, Jackie hozirgi paytda juda ham past. Ya'ni eng yomon kategoriyada bu eng yomon Brawler'lar kategoriyasi turadi. Jackie juda ham sekin yuradi hozirgi paytda, gadjetda juda ham keraksiz. Juda ham kam kartaga tushadi, asosan futbolga tushishi mumkin. Lekin o'shanda ham unaqa ko'p emas. Va Bull уже yomonroq. Yomonroq уже kategoriyaga keldik. Bull azgincha yaxshiroq, lekin hozircha mumkin Edgar yaxshiroq edi. Edgar bilan Bull kim o'ynadi? Realni misol uchun savol. Da haterlik qilishlar mumkin, lekinchi hozir Edgar unaqa kuchli emas. Da misol uchun realni haterlik qilaveringlar, menga farqi yo'q. Prosta men sizlarni o'ylab aytaman. Endi Barley. Barley kelgan bo'lsa, Barley hozirgi paytda juda ham eng oxirgi o'rinda turibdi, ya'ni otuvchi. Hozir yana haterlik qilasizlar. Edgar Barley'ni olib ketadi. Olib ketish emas, qaranglar. Shunaqa narsaki, olib ketish главный emas. Ya'ni kartaga ko'proq o'ynash kerak. Misol uchun Jesse любой kartaga tushadi, lekin minus tarafi unda tegizish juda ham qiyin. Hozirgi paytda bitta odamga tegizdi, yemaydi. Uchta odamga ketma-ket yonida turish kerak. Bu yemaydi realni. Menimcha Jesse'ni o'qini tezroq uchirish kerak. Va Nani. Nani'da o'ynash juda ham qiyin bo'lib qolgan va joni ham kam. Da, Urona unda plus, lekin katta uron beradi, lekin o'ynash juda ham qiyin. O'shaning uchun yomon kategoriyasi turibdi. Buni azgincha nimadir qo'shish kerak yoki osonlashtirish kerak. Tag'im bilmadim, lekin realni hozirgi paytda o'ynash juda ham qiyin. Menimcha haterlik qilmaysizlar deb o'ylayman. Bu mening fikrim emas, bu bo'lsa fikri va men o'zim 100% qo'shilaman. Azgincha o'pitim bor. Xo'p, Frank. Frank bilganingizdek, luboy misol uchun da Edgar Frank olib ketadi. Hozirgi paytda Frank faqat futbolda yaxshi o'yna oladi. Lekin Frankga misol uchun Kaled, Edgar yoki Volt shunaqa olib ketadi. Hozircha yili mumkin. Edgar olib ketarkan nima Edgar baland qo'ymading? Da, Morris ham xuddi shunaqa. Morris hozir o'ynash qiyin. Asosan futbol. Hozir nima deysan, unaqa deyishingiz mumkin. Morris agar odinochka yoki parnida o'ynayotgan bo'lsanglar, gadjetsiz вообще o'ynamaysizlar. Ya'ni banka sadish ketdim. Banka вообще o'ynamaysizlar. Banka terish kerak, banka terish kerak, banka terish kerak yoki krisali qilish kerak. Realni. O'shaning uchun Mr. P ham shunda. Mr. P azgincha shansi bor bu yerdan chiqishga, lekin hozirgi paytda Mr. P ham yomon. Lekin Mr. P azgincha kartelda o'yna oladi, ya'ni poddershka sifatida o'ynashi mumkin. Lekin Edgar odinochni, ya'ni skillovi personaj bo'lgan uchun u yemaydi. Uni asobiy kartasi bo'lishi kerak, lekin asobiy kartasi yo'q.
Xo'p, Bayern ham xuddi shunaqa. Bayern ham eng oxiriga tushib kelsa, ya'ni Hilke qilish uchun undan ko'ra taqiy yaxshi. Tinchgina gaz yaxshi. Va biz o'rtachaga o'tamiz. O'rtacha bu uje Kolt. Ну, Kolt yaxshi. Real o'ynash oson. Turnirlarda o'ynab turiladi Kolt. Kartalarda ham bor, ya'ni normal kartada ham. Va Deshka sifatida 4 ta 5 ta kartaga tushadi, lekin особенный kartasi yo'q. Ну, Kolt, ну, реально zo'r, ну, ma qarshiligim yo'q, lekin men sarapi unda otadiganda, ya'ni o'qini tegizish juda ham qiyin. Ну, bitta ikkitasini tegizish oson, hammasini tegizish qiyin. Xo'p, El Primo. El Primo hozirgi paytda yaxshiroq va bizni ну hozirgi paytda futbolga cho'tki tushadi va azgincha kartalarda bor. Misol uchun futbol, nafaqat futbol. Ya'ni ogrableniya ham cho'tki tushadi. Ну, uni olovli, ya'ni sakrashi bilan normal uron ketqizadi. Hozir Edgar bilan sinayotgan bo'lsanglar, yo'q, o'ldirishmas. Главный bu hozirgi paytda qaysi kartada tushadi, qaysi o'yin oladi, plus taraflari hisoblanadi. Xo'p, Rico. Rico nima? Rico yaxshi bo'yis, lekin Rico'ni hozirgi paytda negadir ko'p kartada tushmaydi. Negadir? Hamma kartaning joyi ochiq va ricochet ham moslab qilinmagan. O'zi qilish kerak emas, lekin ricochet bu qanaqadir legendarni bo'yis bo'lgan, lekin ricochet hozirgi paytda axlat, real bazaga yemaydi. 8 bit, 8 bit bo'yicha gap yo'q, 8 bit eng yomon bias bo'lgan, lekin hozirgi paytda u chiqib oldi. Ya'ni uni 9-inchi sevil qilganidan keyin 8 bit prosta kiborg ubitsa bo'lgan, realni. Chunki otishlari bilan uni tezroq yuradi va u poddershka sifatida ham tushadi. Dinamayk ham xuddi shunaqa. Dinamayk nega bu kategoriyada turibdi? Dinamayk o'zi tepada emas, pastda emas edi. Hozirgi paytda dinamikda otish oson bo'ldi, lekin sakrash qiyin bo'ldi. Ya'ni nuplar uchun, endi boshlaganlar uchun вообще dinamik zo'r bo'ldi. Prolar uchun, sakra o'ldiradiganlar uchun juda ham yomon bo'ldi. Afsuslanarli. Ну, dinamik o'sha, ya'ni o'sha qoldi. Da, afsuski o'sha. Ну, у вас ham o'rtog'im bo'lardi, 4-5 tilab sakrardi. Ну, средниге bu tara ham qo'shiladi, tara, ну, yaxshi personaj, lekin baribir ham unga nimadir qo'shish kerak. Ultasini tezroq o'ldirsa ham yaxshi bo'lardi. Ну, bu mana fikrimiz, bu namba bu fikri o'sha nahaterlik qilsanglar bo'ladi desam. Ну, men u pena qo'shlab, o'shancha videoni oldim. Xo'p, ну, taraga ozgincha plus narsalar qo'shish kerak, ya'ni yoki ну, нима дейді? Нима дейді қош керіп? Да, сен дей, сен дейін қоды шынаққа, сен дей. Ну, бұ категория дейін. Барып, чықуан менде ойшы-ойшы тұрыпты, плюс-минслары йоқ. Хозрип бәйтті, нима дейді? Ну, әзгенчі нәрсілі қошылды, лекен бар үнге ордан бермәді. Меган қоды шынаққа, меган плюс-минслары йоқ. Байна, қамеге қайыр, әгер видеомызда қан бұсы лайк, подписка, комментарий Ах, Гейл. Гейл бұл легендарный байыз еді қолғы бәйтті минуске түшіріп пешешкен. Афсуски, майлы, қамеге қайырды бұқылама. Кім Гейл оқыдыған болса, ну, лайк бұл ойлы. Эдгарра күш айтырыш керек, реальный, мортис білам. Қамеге қайыр.